Avvalambor hammaga assalomu alaykum. Nasaf Al-Hilol uchrashuvidan keyin tashkillab o'tadigan matbuot anjumaniga xush kelibsiz. Bizga bunda Nasaf jamoasi bosh murabbiyi Ro'ziqul Berdiyev ishtirok etadi. Ro'ziqul aka, avvalambor juda ham yaxshi ishtirok uchun, o'yin uchun rahmat aytamiz. O'yindan keyingi fikrlaringiz. Assalomu alaykum. Barchaga xayrli kech. Tomonlarim qopti. Saviya daraja o'z so'zini aytdi. Bugun biz o'zimizdan kuchli bo'lgan raqibga mag'lubiyatga uchradik. Bir narsani ta'kidlashni xohlardim. Minnatdorchilik bildirmoqchiman. Yigitlar bor kuchini berib harakat qilishdi. Bugun muxlislarimizni xursand qilish uchun. Albatta muxlislarimizga ham katta rahmat. Ajoyib muhit yaratib berdi. Bizni qo'llab-quvvatlab turdi. Respect. Albatta. Qayerdadir o'zgarishlar qilishimiz mumkin edi. Bugungi o'yinda o'sha kerak jihatlari bo'lgan narsa bu o'sha kuch mosh juda ham kerak edi bizga. Agar Alibek bilan Murodni balki yo'qotish bo'lmaganda bugungi balki o'yinimiz bundan-da sal yaxshiroq chiqishi mumkin edi. Shunga qaramasdan yigitlarga minnatdorchilik bildiramiz, bor kuchini berib o'ynashdi. Yana qaytarib aytaman, jamoani saviyasi, darajasi o'z so'zini aytdi. Bugun bizni mag'lubiyatga uchratdi. Rahmat. Savollar. Marhamat. Rahmat. Hozir aytdingiz, bu o'yinlar bizga bilasizmi, maktab, dars xulosa qilish uchun bu o'yinlar juda ham kerak. Bizga nima kerakligini mana shunaqa katta o'yinlarda katta raqib bilan bilib olsangiz bo'ladi. Nima kerakligini mana shu o'yinlar siz xulosa qilishingiz uchun juda ham kerakli o'yinlarda bular. Nima yetishmadi? Qaysi nima jihatlar yetishmayapti? Shu jamoalar bilan yana ham teng kurashish kerak. Bu jamoalarni mag'lubiyat uchun nima kerakligini xulosa qilish uchun bu bir sizga darsda. O'sha uchun bu o'ylaymanki, tajriba, bu maktab, bu dars, bundan xulosa qilishimiz kerak. Biz muntazam bu turnirda qatnashadigan bo'lsak, mana shu o'yinlarda nima kerakligini, masalan, keyingi etaplarda bilishimiz kerak bo'ladi. Mana shu darajani biz ham ko'tarishimiz kerak. Saviyali o'yinchilarga ega bo'lishimiz kerak. O'sha uchun bu turnirlarda yaxshiroq qatnashish uchun. Hozir jarohatlar haqida gapirdim. Bu ham bizni balki qaysidir ma'noda o'yinga ta'sir qilgandir. O'sha Javohirda ham majburiy zaxiraga oldik. Uni o'rniga o'sha birinchi bor yosh yigitni qo'yganimiz albatta bu tavakkal edi. Shunga qaramasdan bu o'yin ham u uchun dars bo'ldi. O'sha uchun qayerdadir yo'qotishlar, o'sha majburiy jarohatlar bugungi o'yinga ham balki ta'sir qilgandir. Endi shunaqa o'rganadi endi. Yoningizda bunaqa salohiyatli o'yinchilar turganingizda albatta hayajon bo'ladi. Albatta. Shunga qaramasdan boricha harakat qildi u bola ham. Rahmat. Rahmat. Tushundim, Yahyo, avvalo yaxshi fikrlar uchun sizga ham katta rahmat. Bu jamoamiz uchun ham, futbolchilar uchun ham juda muhim. Endi saviyali o'yinchilarni olib kelishni sizga aytib o'tay. Birinchidan ba'zida moliyaviy jihatdan biz uchun juda ham og'ir bo'ladi. Buni har bir jamoa boshidan o'tkazyapti. Ikkinchidan boyaga aytgan tarafingiz ham bor. O'sha joyni tanlash yoki chempionatni tanlash. Chunki
mana shunaqa futbolchilar bor. Agar taklif kiritsangiz, birinchi navbatda qayerda u jamoa, qanaqa sharoitda, shahar qanaqa, muhit qanaqa, shunaqa savollar tug'iladi. Men oilam bilan maslahatlashaman degan joylari ham bo'ladi-da. O'sha uchun hozir aytmoqchi bo'lganim, yo'q, gapingizga jon borda, o'sha muhit ham, jamoani maqsadi ham yoki shaharda joylashishi ham o'sha vokatsiya deylik, ko'p futbolchilar bu narsa o'ylantiradigan narsa. U uchun siz uni yana ham qiziqtirish uchun 2 barobar ko'proq aytishingiz kerak bo'ladi. Boshqa variant yo'q. O'sha uchun kamdan kam. Даже endi bu kamsitishmasu, o'sha poytaxt jamoasimi degan savollar ham bo'ladi-da. Shunaqa narsalar ham bo'ladi. O'sha uchun bu o'sha jarayonda bu narsalar endi o'zlarining balki uzoqdan bilishlari mumkin, lekin bizni boshimizda har doim o'tadi bu narsa. Endi oldimizda bu yil baribir bu hozir savol ko'tardingiz, boshqa variantlar, yaxshiroq variantlar bor edi. Ular uzoq cho'zildi, pirgovor cho'zildi, mana shunaqa vaproslar bo'laverdi, o'zini shartini qo'yadi, biz ko'tara olmaymiz, mana shunaqa narsalar bo'lgan joylari bor-da. O'sha uchun yashirmay bemalol aytayapman, bu oxirgi variantlar, bularga to'xtalib qoladi. Endi o'sha uchun bular ham hozir bilasizlar, yaxshi holatda kelmagan, yaxshi darajada o'ynagan bo'lishi mumkin. Shunga qaramasdan jamoani tayyorgarlik harakati qilyapmiz. Legionerlarda emas, agar bugungi o'yinda bekorga nimagadir bularni esladim, agar Alibek bilan Murod bo'lganda, bizni pozitsiya ham kuch jihatdan ozgina yana ham bu jamoaga qarshilik ko'rsatishimiz bundan-da ko'proq bo'lishi mumkin edi. Chunki Alibekda ham, Murodda ham o'sha qora kuch, o'sha mobillik borligi uchun bu o'yinchilar juda ham muhim edi. Murod yo'qligini. Butun jamoamni-chi borini bergani yo'qdi menga. Qaysidir o'yinchi o'sha o'yindan tushib qolgandir. Lekin muxlislarni xursand qilish uchun, shunaqa raqibdan qo'rqmay o'ynasligi uchun bu narsa menga yoqdi ko'proq. Vaqtni xatosini eslamaylik, ikkinchi bo'limdagi ko'p yaxshi seyflari bizga asqotdi. O'sha uchun barcha futbolchilarimga rahmat, muxlislarga rahmat. O'ylaymanki, natijalar yaxshilanadi. Qiyinlashib davom etadi. Endi birinchidan bilasizmi, mana 3 ta giganti bilan o'ynayotganimiz balki bizga yaxshilikkadir bu narsa-chi. Keyingi etapda agar chempionatimizda ham ishlarimiz yaxshi ketaversa, ko'proq o'sha o'yinlarga o'zimiz darajadagi raqibga balki yaxshiroq e'tibor qaratarmiz. Hozir bular bilan o'ynab, tajriba orttirib, mayli mag'lubiyatga uchrasak ham, biz gigantlar bilan o'ynayapmiz. Ular hozir Al-Ittifoq bilan o'ynaymiz, 3 ta eng zo'r jamoasi. U Saudiyada demaylik, uni bu jamoalarni o'zi butun dunyo tan olyapti. Siyosati bilan, o'zini o'sha transferlari bilan, klubni chempionatda o'zini ko'rsatganlari bilan. O'sha uchun balki bu yaxshilikkadir, biz hozir eng yaxshi jamoalar bilan o'ynay olyapmiz. Keyingilariga bizdan kuchsiz demagan bo'lardim, chunki har bir jamoa o'sha Eronniki yoki Emiratniki eng yaxshi jamoalari, chempionlar. O'sha uchun menimcha endi bu darajada bo'lmasa ham, lekin biz kurashadiganlar. O'sha uchun hozir maqsadimiz ham bor chempionatimizda. Balki bu o'yinlar bizga yaxshi dars, qayergadir yaxshilikkadir bu narsa deb o'ylayman. Bo'ldi. Menga rahmat.